Felicità. Ovqatdan keyin desert mazzada. Judayam. Ayniqsa xushbo'y choy bilan. Albatta. Ovqatga maza qildik a. Osh bo'lsin. Oyi, ovqat zo'r bo'pti. Osh bo'lsin. Ha. Tog'am juda madaniyatli-da. Yo sizga Zubayskiy yetmadimi? Og'zimda nosim bor-ku, jiyon. Sen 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 signorina, senga bo'lay men yorina. Futbolchi bo'lasanmi? Bugundan boshlab seni isming Raul Gonzales Monsales. Rahmat, dada. Ko'prik olishimiz shart emasmi? Futbolchi bo'lmoqchimisan? Mana bu yirtiq paypoqlarni hozir bitta qilamiz. Zo'r ko'ptok chiqadi, tushundingmi? Mani paypog'imni ko'rmadinglarmi? Gapga borishim kerak edi. Yo'q, ko'rganimiz yo'q, ha? Ada, o'rtog'im yangi koptok olibdi. Tushunarli. Mana senga ko'ptok, forma tayyor. Butsiga gap yo'q. Shu поля da bemalol o'rtoqlaring bilan futbol o'ynayverasan. Hozir shoshmay tur. Yes, very good. Luis Felipe Scolari. Tinchlikmi, ada? Senga chet eldan murabbiy gaplashyapman. Nimaga xafasan? Keyingi safar Atletikoni formasini olib bering. Atletico? Doktor, endi xamirli go'shtli ovqatlar yeyish mumkin emasmi? Mumkin emas, umuman mumkin emas. Gazli shirin ichimliklar-ami? Mumkin emas dedim-ku, ukajon. Gapni tushunmaysanmi sen? Shirinlik umuman a? Shirinlik ham yemaysan. Xo'p, men boray unda. Bo'pti, bo'pti. Doktor, chekishchi. Sen ketasanmi, yo'qmi bugun? Xo'p, ketdim. Demak, doktor aytganini qilar ekanmiz, qilganini qilmas ekanmiz-da. Raqsay, raqsay, mahkame raqsay. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. O'sha narsa pul ekan. Nechi bo'pti buni issig'i? 41,5 bo'pti issig'i. 41,5 ham temperaturami? Qo'yog'i surib qo'yamiz. Isiriq ham tutatib yuborgin, ha? Qo'shninikidan isirg'ob chiqay unda. Aytmoqchi, buningizni tishi ham og'riyapti. Hozir Moskvichda orqasida 11 bor edi, olib kelay. Doktor, yordam bermasangiz bo'lmaydi. Tinchlikmi, bolaga nima qildi? Temperaturasi 37,1 qilib kechasi bilan yo'talib uxlolmayapti. Ishqilib sizda antibiotik, probiotik, hamma biotik, miotik, miotiklar bormi? Ha, bor. Qipshinib yotadigan dorilari ham bor. Wi-Fi televizorlar ham ishlayaptimi? Bor, hamma sharoit bor. Bolangiz maza qildi mana. Qarang, qattiq yo'talyapti lekin.